tushda o'sma ko'rishning ta'birlari. Ibn Sirinning aytishicha, tushdagi o'sma g'am anduh bo'ladi. Tushida yeri borligini va u yerda ko'pgina o'smalar o'sganini ko'rsa, g'am anduh bo'ladi. Tushida yerdan o'smalarni yulib olganini va otib yuborganini ko'rsa, g'am anduhdan qutulishiga dalildir. Tushida o'smani yeganini ko'rsa, xotini sababli ranj va mehnatga qolishiga dalildir. Tushida bir odam unga bir dasta o'sma berganini ko'rsa, o'rtada dushmanlik paydo bo'lishiga dalildir. Mag'ribiyning aytishicha, tushida bir dasta o'smani xotiniga berganini ko'rsa, bir-biridan judo bo'lishiga dalildir. Tushda ko'rilgan o'smadan hech qanday ezgulik yo'q. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.